bandaning huzurida hozir bo'lgan narsani saqlash misol uchun bir tonna bug'doyi bor ekan shu bir tonna bug'doyini bir yilga g'amlab qo'ydi ana bu halollarni topib agar mana shu insonni shu uh, saqlab qo'ygan narsasi fikrini bir joyga jamlanishligiga sababchi bo'lib uni ko'nglini xotirjam qilib boshqa ishlarga ibodatlarga uni foriq qiladigan bo'lsa bo'shatadigan bo'lsa mana shu paytda misol uchun inson yeguligini uyida g'amlab qo'yishligi ayniqsa oilasi bo'lsa shu oilasi uchun bir yillik taomni misol uchun bug'doy bo'ladimi boshqa narsani g'amlab qo'yishligi mumkin bu shariatga zid ish emas balki manfaatni jalb qiladigan narsa sahihayinda keladi hop hazrati umar ibn hattob roziyallohu anhuni hadislari nabiy sollallohu alayhi vasallam bani nadirni xurmolarini sotdilar va oilasining bir yillik oziq ovqat bo'lishligi uchun shuni g'amlab qo'ygan ekanlar rasululloh sollallohu alayhi vasallam endi shu o'rinda bitta savol tug'iladi rasululloh sallallohu alayhi vasallam hazrati bilol roziyallohu anhuni hop bir uh, mahsulotlarni zaxira qilib qo'yishlikdan qaytarganlar bu nima desa bu kishi ahli suffalardan bo'lganlar ahli suffalarni qiladigan ishlari o'zlarining holatlariga zid bo'lib qolmasligi uchun bu gap aytilgan ahli suffalar o'z oti bilan bugun hozir kelgan narsani hozir yegan ertani o'ylamagan odamlar bo'lgan endi uchinchi holat ya'niki bir misol uchun insonga hali kelib tushmagan zarar bor inson ko'rmagan zararni oldindan daf qilish misol uchun bir kishi yirtqichlar yashaydigan joyda uxlamaydi yoki sel keladigan joyga yotib olib uxlamaydi yoyinki xaroba devorni tagiga yotib olib uxlamaydi bu tavakkalga zid ish emas bu balki bu ishlarni qilishligi shariatda man qilingan ish demak inson hali o'ziga kelmagan zararni daf qilishligi bu tavakkalga zid bo'lgan ish emas bir qancha misollar keltirsak bo'ladi jangga chiqadigan odam sovut taqib olsa ollohga o'zini topshirib o'zini ehtiyotini qilgan bo'ladi misol uchun eshikni qulflab yotishlik yoinki tuyani bog'lab qo'yishlik bular tavakkalga zid ishlar emas balki shu ishlarni qilib banda alloh subhana va taologa ishini topshiradi janobi rasululloh sollallohu alayhi vasallam huzurlariga bir kishi kelib ey allohnin rasuli tuyani bog'lab tavakkal qilaymi yoki qo'yib yuborib tavakkal qilaymi deganlarda bog'lab tavakkal qil deganlar rasululloh sollallohu alayhi vasallam ho'p demak hmm, bularni hammasida biz tavakkalni kimga qilamiz allohga qilamiz sababga qilmaymiz endi shu bilan birgalikda banda tavakkalni ham qildi lekin banda xohlagan narsa bo'lmadida o'sha qazoa qadarga rozi bo'lsin endi moshinasini qulflabdi o'shanaqa bo'lsa ham kelib uni o'g'ri urib ketibdi alloh taoloni qazosiga rozi bo'lish kerak bo'ladi misol uchun aytsakki shu moshinamni falon joyga qo'yganimda edi shunaqa bo'lmas edi o'g'ri o'g'irlab ketmas edi desa de. yoki birdan shikoyat qilishga tushib ketsa demak bu odam tavakkaldan uzoq odam bo'ladi bir xil odamlar bor butun dunyoga dodu faryod soladi yo'q siz tavakkalni qildingiz uni amalini ham qildingiz lekin natija alloh subhana va taolodan mana shu o'rinda bitta narsani yaxshi bilishimiz kerak mo'min kishi harakatini qiladiyu natijada jazabaga tushmaydi natija boshqacha bo'lib qolsa bu o'ylagandek bo'lmasa jazabaga tushmaydi chunki alloh subhanahu va taolo unga qazo qadar qilyapti shu narsani bu o'rinda ulamolar aytadilarki mana shu masalada go'yoki bu odam allohdan shunday rozi bo'lsinki alloh subhanahu va taolo unga nimani bergan bo'lsa yaxshilik deb bilsin gohida insonlarga yomon bo'lib ko'ringan narsani oxiri yaxshilik bo'ladi gohida insonlar uchun yaxshi bo'lib ko'ringan narsa oxiri yomon bo'lib chiqadi bu borada misol uchun tabibga muomala qilgandeb muomala qilsin kim bitta mohir tabibga ishonadi mana shu tabib yaxshi mohir yaxshi odam o'zini sohasini mutaxassisi deb oldiga boradi agar tabib aytsaki mana shu taomni yegin deb bitta taomni hozirlasa haligi xursand bo'ladi xursand bo'lib aytadiki agar deydi bu taom menga manfaat bermaganda edi foydali bo'lmaganda edi tabib menga bermas edi deyi endi tabib bitta taom turuvdi san buni yemaysan deb bemorga o'sha taomni taqiqlab qo'ydi nima deydi agar bu menga zarar berishini bilmaganda edi buni mandan taqiqlab qo'ymas edi de de de. deydi de u de de. biladida shuni deydi banda ham alloh subhanau va taolo unga nimani qazoyi qadar qilsa u haligi tabibdan ham bilguvchi zot alloh subhanau va taolo parvardigor manga yaxshiligini biladiki shuni mani boshimga soldi deyish kerak bo'ldi endi bu tavakkalni odobi bo'ladi inson ko'p shikoyat ham qilmaslik kerak bo'ladi hop ba'zi insonlar o'zini dardi haqida gapirgan ekan bu solih bandalar o'zini dardini tabibga aytsa bo'laveradi mana shunaqa dardga mubtalo bo'ldim deb ba'zi ulamolar dardini aytishar ekan qaysi ma'noda aytishar ekan desa u dardini kasalligini xuddi alloh taolo bir ne'mat bergandek xursand bo'lib aytisharkan holatni qarang o'zi dard o'zi musibat eng buyuk ne'mat berilgandek xursand bo'lib gapirar ekan ya'ni alloh taoloni o'sha bergan dardiga rozi bo'lar ekanki ana shunday holatda bularga bemorligida sabr qilin qilgan maqomini va darajasini alloh subhanau va taolo berar ekan